Okey. Eshitilyaptimi? Menga farqi eshitilyapti, yo'qmi bilmadim. Hop, hozir PvP qilamiz. PvP botlar bilan. Stream yo'q. Stream yo'q bundan. Bo'lmaydi stream. Vaqt to'g'ri kelmaydi streamga. Endi ovozim qalay yozilyapti bilmadim, menga P. Tezroq oshib kirsa bo'lardi. Ana kirdi. Endi bu yerda hali deyarli hech narsa qilmaganman. Endi yangi ochgan berimdaqa. Ha, skinim Wi-Fi yo'qligi uchun ishlamayapti, xafa. Ana. So'xtar bilan spam qo'ydi. Endi menga kimdir ayrasa qotyapti. Xotir ekan, bu yerda. Mana bu yerda spam bo'lasizlarda. Mana buni bosasizlar. Bu yerda hech narsa yo'q. Endi o'chirsa o'chirsa bo'lmaydi. Buni qaramaysizlar. Atrof cherry bilan asallar bilan quygan mana. Bagaj, nimaga boshqa moblar kirolmas ekan. Ichida narsa bormikan? Ha, mana bor ekan. Oldinga kiymaysizlar. Meniki. Salom beraveraman. Men narsa bo'lib ketdim. Qaytadan mana bu yerda Skyblock bor. 3 ekan. 3 ekan. Qayani? Keyin yerda avtomatik kiydirib qo'ygan, berayotgan kitlar. Tantali bomba. Ha, bu yerda nima bo'lgan desang, ha, nima qotyapti. Yo'q, kelayotgan. Kamroq qotyapti. Endi flash qo'shiladi. Qotmayapti. Tantali unaqa bor. O, zo'r. Ey, bo'ldi, qo'yib yuboring endi. Ilinib qoladi. Salom. Nima bo'lyapti? Bilmadim-u, mayli hozir yana o'tiramiz ekanda. Voy, CapCut bor-da, CapCut. Minecraftda deyarli hech narsa yo'q, bu yerda CapCut bor, xotira ana hali yuklangan yo'q, mana ko'taga kirdi, ana bo'ldi. Ishladi, ishladi, ishladi. Ana, mana bu yerda ukam o'yinlari, mana bu yerda fucking CapCut bor-da, video chiqarishim kerak. Yana o'chirsam hozir yana. Mana yerda keyin Roblox bor, Minecraft, velosipedlar, rekordni hozir sizlarga rekord qilyapman. To'xtataymi? Shu videoga shu 10 tacha like yig'salaring va qaysi serverga kirishni aytsalaring kiraman. Keyin yangi nikimni ham nima qo'yay o'shani aytasizlar. Bo'pti.